Mana qara, shoshilib turganda ham shunaqa kech qoladimi, ha? Ey odam degani. O'rtoq 80 qidirib kechga qolib ketdim. Hozirgi odamni ko'rdim, shahardan chiqayotganimiz turuvdi. Angrenga yetib kelyapmiz. Yana chiqdi yo'limizdan. Adashayotgandirsan, odam odamga o'xshaydi-yu. Yo, adashim mumkin emas. Yana yo'limizdan chiqsa to'xtaymiz. Mayli, xo'p. Ana odam. To'xta. Aka, yo'limiz vodiyga edi, chiqib ola qoling. Yaxshi bo'ladi. Qattandir kuygan hid kelyaptimi? Brat, mabodo o'tiz yonmayaptimi? Brat, tag'in noto'g'richimi? Og'ayni mazgina hazilkashroq deb kulishib ketib turamiz, to'g'rimi? Mana shu men aytgan joy. Bo'ldi, ketdi. Kirib turinglar, orqangizdan qo'limni yuvib kiraman. Xush kelibsizlar aka, kelinglar. Rahmat. Aka, bu bolaning rasmi ne bo'lib turibdi? Aka, bu bola yo'lda avtohalokatga uchrab, mashinasining ichidan chiqa olmasdan tiriklayin yonib ketgan. Qattandir kuygan hid kelyaptimi? Onasi bechora kirgan chiqqan odam haqiga duo qilib tursin deb rasmini shu yerga qo'yib qo'ygan. O'zi ko'p shopirlar aytadi, yo'lda ko'rdik deb. Menimcha ruhi bezovta bo'lgan bo'lsa kerak-da.